Qo'qon xonligida yer egaligi munosabatlari va soliqlar. Qo'qon xonligi xo'jalik hayotining asosini tashkil qiladigan soha dehqonchilik edi. Chunki xonlikning asosini tashkil etgan Farg'ona vodiysida suv manbalarining yetarli darajada bo'lganligi dehqonchilik xo'jaligida mo'l hosil bo'lishini ta'minlagan. Xonlikda 18-asrga qadar yetarli sug'orish uchun soylar va jilg'alarning suvlaridan ham unumli foydalanilgan. Xonlikdagi taxt uchun o'zaro kurashlar hamda siyosiy tarqoqlik davom etayotgan bo'lishiga qaramay, 18-asr 2 yarmidan boshlab ayrim tumanlarning sug'orish tarmoqlari ta'mirlangan va yangilari qazilgan. Chunki xonlikda ip va gazlama ishlab chiqarish hajmining ortib borishi bu mahsulotlarni Rossiya va u orqali Sharqiy Yevropa mamlakatlari bozorlarida ko'plab sotila boshlashi, ularga bo'lgan talabning tobora kuchayib borishi, sug'orma dehqonchilik yerlarini kengaytirish hamda yangi yerlarni o'zlashtirishni taqozo qilar edi. Shuning uchun ham 19-asr Qo'qon xonligida, xususan Farg'ona vodiysining sug'orilishi tarixida yangi davrni boshlab berdiki, aynan shu davrdan boshlab vodiyda yirik sug'orish inshootlari, ariqlar, kanallar, to'g'onlar qurila boshlangan. Masalan, Sardaryoning asosiy irmoqlaridan bo'lgan Norin va Qora daryolardan suv oladigan Shahrixonsoy kanali, Namangan yangi arig'i, Chinobod arig'i, Ulug' Nahr, Andijonsoy kanali, Olti ariq, Mutagan arig'i va boshqa sug'orish tarmoqlarining ko'payishi, sug'oriladigan dalalarning sezilarli darajada kengayishi hamda dehqonchilik va bog'dorchilikning rivojlanishiga olib kelgan. Qo'qon xonligida sug'orish inshootlarini barpo etishning ma'lum tartib qoidalari mavjud bo'lgan. Shuningcha, sug'orish tarmoqlari va ularni barpo etish ishlari 2 guruhga ajratilgan. Birinchi guruhga hajm jihatdan kichik sug'orish inshootlaridan foydalanuvchi qishloq aholisi ishtirok etgan. Ularga mahalliy mutasaddi kishilar, marobboshilar boshchilik qilgan. Ikkinchi guruh sug'orish inshootlariga hajm jihatidan katta va yirik kanallar kiritilib, ularni bunyod qilish ishlariga xonlikning turli viloyatlaridan qazuvchi, ya'ni hasharchilar jalb etilgan. Bunday inshootlar qurilishiga bevosita xon yoki joylarda uning vakillari boshchilik qilgan. Xonlikda dehqonchilik ekinlarining aksariyati O'rta Osiyo xonliklariga xos bo'lib, g'allachilik, bog'dorchilik, sabzavot va poliz mahsulotlari yetishtirish hamda ipakchilik yaxshi rivojlangan. Donli ekinlardan makka jo'xori yetishtirish keng tarqalgan bo'lib, u shahar va qishloqlarda kambag'allarning asosiy iste'mol mahsuloti hisoblangan. Shuningdek, 19-asrga kelib, xonlikda paxtachilik sohasiga katta e'tibor berila boshlangan. Xonlik g'arbiy qismining tabiiy sharoitida bog'dorchilik va uzumchilik rivojlantirish uchun juda qulay bo'lgan. Janubiy g'arbiy Xo'jand, Qonibodom, Isfara, So'x, Chimyon, Rishton hududlari asosan urug' yetishtirishga to'la ixtisoslashgan. Bu davrda butun Farg'ona vodiysida tut daraxti keng tarqalib, u tog' oldi va qadimgi dehqonchilik vohalaridan hisoblangan So'x, Isfara, Namangan, Ashtda, ya'ni ipakchilik uchun qadimdan o'stirib kelingan. Xonlikda yer va suv hukmron tabaqalariniki hisoblanib, yerga egalik qilishning 4 turi mavjud bo'lib, ular quyidagilar edi. Birinchisi, xiroj yerlar. Yer egalarining xususiy yerlari. Ikkinchisi, davlat yoki amloq yerlari. Xonga qarashli yerlar, o'rmonlar, to'qaylar, yo'li ko'priklar kiradi. Uchinchisi, xususiy yerlar. Xonning maxsus farmoyishi bilan yirik amaldorlarga berilgan yerlar. To'rtinchisi, vaqf yerlari. Diniy muassasalar, ya'ni masjid, madrasa va mozorlarga qarashli bo'lgan yerlar. Manbalarga ko'ra, Amloq xon ixtiyoridagi yer bo'lib, u zamini xos deb atalgan. Bunday yerlar xon tomonidan ayrim guruh va mansabdor shaxslarga berilgan. Yerni olgan kishi unga o'z hisobidan ishlov berish, ya'ni ishlov berib sug'organ. Olgan hosilidan esa xonga soliq to'lagan va bu soliq miqdori xiroj. Xiroj degani bu hosilning 1/5 qismidan, ya'ni 1/8 qismigacha tashkil etgan. Yoki shundan ko'proq bo'lgan. Yerga egalik qilishda mulk, ijara, urg'u,
tanho shakllaridan ham foydalanilgan. Mulk boylarga qarashli xususiy yerlar bo'lib, ular dehqonlarga ijaraga berilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, ijara muayyan shartlar asosida beriladigan barcha ko'chmas va ko'chadigan mulk yer, ariq, tegirmon, tim, rasta, ulov va boshqalarni o'z ichiga olgan mulk shakli bo'lsa, urg'u musodara qilish yo'li bilan xon mulkiga aylantirilgan yoki gunohkorni qo'lga olishda jonbozlik qilgan shaxslarga berilgan yer va mol-mulkdir. Tanho hukmdor tomonidan alohida xizmat ko'rsatgan kishilarga amloq yerlardan ba'zilari inom etilishi tufayli paydo bo'lgan mulk shakli bo'lib, bunda yerlarda soliq yig'ish huquqi tanho egalari, tanhodorlarga berilgan. U o'ziga berilgan yer, bir nechta qishloq, hatto katta mulkning yillik yoki yarim yillik daromadini hadya sifatida olgan. Ba'zan amaldorlar bir umr tanhodor bo'lgan va o'g'li xon marhamatiga sazovor bo'lsa, tanhodorlik meros sifatida davom etgan. Harbiylarga tanho yoki xiroj taqdim etilsa, u tarxon deb atalgan. Bu davrda xonlikning daromadi mahsulot va puldan iborat bo'lib, ular asosan soliqlar undirish yo'li bilan hosil qilingan. Soliq va majburiyatlar xonlikning barcha shahar va qishloqlarida deyarli bir-biri bilan chambarchas bog'liq bo'lgan. Mamlakatda mavjud soliqlar joriy etilishiga ko'ra 4 turga: shariat qonun qoidalariga binoan belgilangan asosiy soliqlar, rasmiy soliqlar, an'anaviy soliqlar, favqulodda joriy etilgan soliqlar. Manbalarga ko'ra, shariat qonun qoidalari asosida joriy etilgan asosiy soliqlar xiroj, ushur va zakot hisoblangan. Dehqonchilikda donli ekinlar ekiladigan yerlardan olinadigan soliq xiroj deb atalgan. Bu soliq hosilning 5dan 1 qismini tashkil etib, 5 qop g'allaning 1 qop miqdorida undirilgan. Soliqning bir qismi mahsulot, bir qismi esa pul bilan to'langan. Ushur yerlari zaminni ushur deb yuritiladigan yerlardan hosilning 10dan 1 qismi miqdorida ushur solig'i ruhoniylar foydasiga undirilgan. Zakot mahsulotdan olinadigan savdo solig'i yoki chorva mollari hisobidan olinadigan soliq bo'lib, daromadning 40dan 1 qismini tashkil etgan. Xonlikning savdogarlik sarmoyalari aniq bo'lgan, ya'ni bo'lmaganligi sababli sharoitga qarab daromaddan zakot olingan. Shuningdek, chorva mollaridan ham 40dan 1 ulush hisobida zakot olingan. Arxiv hujjatlarida an'anaviy zakotdan tashqari bo'roq zakoti, elatiya zakoti, sarkarda zakoti kabilar ham, ya'ni kabilar haqida ham ma'lumotlar bor. Xonlikda joriy etilgan tanobona, xon soliq, karvonlardan chegara yoki maxsus belgilangan shaharlarda, Sirdaryo, ya'ni Sirdaryo kechuvidan olinadigan boj to'lovlari, tuz boji, bozorlarda savdogarlardan, xon mablag'iga qurilgan barcha inshootlardan olinadigan soliq kabilar rasmiy soliqlarga kirgan. Bog'dorchilik, sabzavotchilik, polizchilikda ekin ekiladigan yer maydonining hajmiga qarab tanob soliq olingan. Soliq yig'uvchi amaldor tanobchi, har bir tanob yerdan soliq oluvchi, zakot solig'ini yig'uvchi amaldorlar zakotchi deb atalgan. An'anaviy soliqlarga to'y marosimlaridan, meros bo'linishidan, tarozidan, daryodan o'tish uchun sollardan, qirg'iz va qozoqlarning chorvasidan olinadigan va shunga o'xshash soliqlar kirgan. Xonlikda bulardan tashqari yana turli xil favqulodda soliqlar mavjud bo'lib, u tilla puli va mis puli, ulov puli, alaf puli, nafsona, mushtak, kafsan, yaksara va boshqalardir. Soliqlar qat'iy belgilangan miqdorda hamda o'z vaqtida yig'ilishi sharti bo'lsa-da, xon va amaldorlarning ixtiyori bilan bu holat o'zgarib turgan. Harbiy harakatlar paytida ayniqsa soliqlarning turi va miqdori oshirilgan. Xon xazinasiga kelib tushgan soliqlar xossachi, bek xazinasiga tushgan soliqlar beklik deb atalgan. Manbalarga ko'ra, xon ixtiyoridagi yerlar zamini xos deb atalib, undan keladigan barcha daromad xonning ixtiyorida bo'lgan. Xon xazinasiga tushadigan soliqlarning deyarli barchasi Qo'qon shahri va uning atrofidagi qishloqlardan yig'ilgan. Chetdan xon ixtiyoriga mahsulot va chorvadan yig'iladigan zakot, Sirdaryo kechuvidan olinadigan boj, tuz xossachi joylardan, xon mablag'iga qurilgan barcha inshootlardan olinadigan soliq, to'y marosimlaridan va meros bo'lishdan yig'iladigan soliqlar tushgan.
Qo'qon xonligida soliqlardan ozod qilingan, ya'ni mulkxo'r yerlar ham mavjud bo'lib, ularning egalari bo'lgan sayyid, xo'jalar, shayxlar va eshonlar xonning maxsus inoyat nomalari asosida barcha soliqlardan ozod qilinganlar. Shuningdek, xonzoda va to'ralar, ba'zi qozi, rais, amin, darvesh va sofilar ham tanob solig'idan ozod qilingan. Soliqlardan tashqari, aholi majburiy ravishda turli ishlarga, kanallar qazish, ariqlarni tozalash, obodonchilik ishlari, turli qurilishlarga, ayniqsa hukmron tabaqalarning xizmatlariga jalb etilgan. Soliq, to'lov va majburiyatlarning yildan-yilga oshib borishi natijasida Qo'qon xonligida xalqning noroziligi ortib borib, xonlikdagi ijtimoiy-siyosiy vaziyatning keskinlashuvi davlatning siyosiy inqirozini ta'minlab bergan desa mubolag'a bo'lmaydi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Va albatta, videolarimiz va kanalimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, xato va kamchiliklarimizni videolarimizning ostidagi kommentariya bo'limida qoldirishingizni so'rab qolamiz. Bu esa bizni xatolarimizni to'g'irlashda, o'zimizni ustimizda ishlashimizda bizga yordam beradi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Sizga qanday videolar kerakligi to'g'risida ham ma'lumotlar qoldirsangiz bo'ladi. Qaysi mavzularda videolar chiqishini xohlaysiz? Sizni nimalar qiziqtiradi? O'z qiziqishlaringizni ham kommentariyalarda yozib qoldirsangiz bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.